Assalomu alaykum. Benex Tech'dan keyingi liniyalarimiz tayyor holatga keldi. Xudo xolasa birma-bir ko'rsatamiz. Elaklarimiz xudo xolasa shneklar ham tayyor holatga keldi. 1,5 tonnalik mikserimiz, 1 tonnalik mikserimiz. Akalar xudo xolasa reduktor, motorlari ham yangi, xudo xolasa metallari ham yangi holatda qo'yilgan. İşletilingan. Zapasli bunkerlarimiz 2,5 metr, 2 metr xudo xolasa. Bu yerda upakovka tizimi ham mavjud, xudo xolasa. Ikkalasida ham. Akalar, bu liniyamiz Rodman, kafelniklar, shpakilovka shunga o'xshash mahsulotlarni ishlab chiqarib beradi. Xudo xolasa mana elagimiz xomashyoni elab, xudo xolasa shinegimiz orqali 1 tonna, 1,5 tonnalik mikserimizga tushib, aralashib, xudo xolasa zapasnoy bunkerimizga tushadi. Zapasnoy bunkerimiz 1 tonna, 1,5 tonnani o'z ichiga qabul qila oladi. Xudo xolasa bu avtomat, pol avtomat ham yasab beraveramiz akasiga, xudo xolasa. Akalar, bu liniyamiz uzluksiz ishlaveradi. Xudo xolasa soatiga 1 tonna, 1,5 tonna ishlab chiqaradi mahsulotimizni.